Ah! Ah! Mana shu gemorroy ham jona tegdi-da. O'tirib ham bo'lmaydi buni dastidan. Hamsoya. Hey! Assalomu alaykum. Hamsa, yaxshimisiz? Tinchmisiz? Kim bu? Gemorroy. Ha, salom bermang bu. Ha, gemorroy endi sizga salom beraman endi. Hay, bir hurmat izzat bir insonda bir. Insonda bo'ladi hurmat izzat. Gemorroyda bo'lmaydi-ku. Yuring, uyga kiraylik. Hamsoya, o'tiring. Hamsiya, bu o'tirgan joydan men o'tira olmayman. Ha, siz ha, menga qarang, so'ragan ayb yo'q, qayerdansiz? Orqadan. Arqa mahalladan. Hamsoya, siz dardi zo'r ekan. Yomon. Buni yo'qotishga yordam beraymi sizga? Qanday? Sichqon dori berib ko'ramizmi? Qanaqa dori? Jillimisiz, gemorroy sichqon dori berasizmi? Hamsoya, grabl bilan urib o'ldiraymi? Jillimisiz? Yomon og'riydi. Ha, sizda. Hey. Hozir boshqa yo'lini topaman. Bunday hamsoyani yomon qiynabsiz. Qarang, o'tira olmayapti. Bugun bittasidan so'radim, Filippo 600 degani bor ekan. Eshitganmisiz? Ha? Joyiga yetib keldim. Arzamchilik. Hamsiya, qani u? Uni tomiriga tushdim. Qaytib kelmaydi bizlar yonimizdan. Rostdan. Zo'r, zo'r. Zo'r. Ko'rdingizmi? Rahmat, hamsiya. Rahmat sizga. Shuna biza tomiriga tushamiz.